Point. Sokaklara suikast, kadınlara ait. Aramızda olsun. K5 mashinasini olib qo'yganmiz. Bunda bo'layotgan muammo faqatgina жёсткий ligida. Ortiqcha taqir-tuqur yo'q, ovozlar yo'q. Faqat mashinani yumshatish kerak. Buning uchun nima qilish kerak? Ko'rib turganingizdek, ходовой сайлентблок lari juda ham слабый. Biz buni Mercedes сайлентблок ka o'zgartiramiz и orqadagi qilich сайлентблок i ham слабый ligini hisobiga boshqa сайлентблок qo'yib, xudo xolisa, mashinani yumshashtirib, o'zgartirib beramiz. Ходовой qismlarni переделка qilib, xudo xohlasa, установка qilyapmiz. Keyin bitta narsa, shogirdlarim savol berib qoldi. Bu savolni sizlarga ham beraman. Mana shu qilichda mana bu yerda kichkina narsa qotirib qo'ygan, rezinkali. Mana shu narsa nima vazifani bajaradi? Biladiganlar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Birinchi topgan odamga kartasiga 100 ming so'm pul tashlab beraman. Ko'rayotganingizdek, Richey сайлентблок larni переделка qilib qo'yganmiz. O'zini сайлентблок idan Mercedes сайлентблок ini farqini ko'rdinglar. Ancha прочный bo'ladi. Shuning uchun mashinani yumshoq qilib beradi. Orqa qilichlari слабый ligini hisobiga orqa qilichlardagi сайлентблок larni ham o'zgartirganmiz. Mashina mana shu ikkita narsadan keyin o'zgaradi. Agarda bundan ham yumshoq qilmoqchi bo'lsanglar, amortizatorni переделка li, перекачка li qo'rsanglar, mashina balu bo'ladi. Xizmatlar bo'yicha bemalol o'ziga aloqa chiqib olib kelsanglar bo'ladi. Pastda murojaat uchun nomerni qoldirib qo'yamiz.